Assalomu alaykum hurmatli obunachilar, hurmatli Everest ishtiyoqmandlari. Mana bugun biz sizlar bilan bir necha yillardan keyin oxirgi reading darsiga yetib keldik. Sizlar bilan dars qilishdan qaraylar sochim to'kilib ketdi. Chiqsi yo'q, buni biz to'g'rilashimiz mumkin. Bugungi darsimiz eng so'nggi dars bo'lib, uning asosiy mavzusi vocabulary issues haqida bo'ladi. Ko'p holatlarda o'zimning o'quvchilarim yoki da boshqa turdagi IELTS kandidatlarda bitta katta muammo bor reading qismida. Vokabulary muammosi. Ko'pincha holatda o'quvchilar vokabulary nima ekanligini, vokabulary nimaga kerak, qanday foydasi bor, u haqida tushunchaga ega emas. Shu sababli bugun sizlardan biz vokabularyni muhimligi va vokabularyni asosiy kerakli joylari haqida gaplashamiz. Avvalambor bir narsa aytib qo'yay. Shaxsan o'zimda vokabulary kam bo'lgan paytlarida men o'zimni juda ham weak candidate his qilganman. O'sha back then in 2018 when I was a student at Everest, I had problems with vocabulary, but just because of memorizing and because of note taking, I just managed to improve my skill. Yeah, vocabulary muhim. Vocabularyda bolalar ko'pincha qayerdan yodlashni bilmaydi. Oddiy misol qilib biz sizga MOOC materiallar yoxud Cambridge kitoblaridan olish nima maslahat beraman. Bu qanday qilinadi? Ko'pincha holatda Everestda o'qiyotgan bolalar biladi, uyushiga biz full practice listening va full practice reading beramiz. Va full practice reading qilayotganda bolalarga bitta vazifa qo'yamiz. Vazifaning nomi glossary. Glossary deganda berilgan tekstdagi yoki passage'dagi siz bilmagan so'zlarni barchasini yozib chiqish va yodlab chiqish. Endi bu narsa to'g'ri vaqt oladi. Bu narsa to'g'ri ko'p qaytarishni talab qiladi, ammo buni oson yo'llari bor. Birinchi o'rinda Cambridge materiallari yoki da boshqa turdagi reading materiallardan olingan vocabularyni yodlash sirlari bir sirga taqaladi. Bu esa synonym based memorization. Bu nima degan? Asosan biz bilamizki, reading passage'larda savollar bilan tekstdagi so'zlar asosan bir-biriga sinonim yoki da paraphrase shaklida bo'ladi. Siz ushbu paraphrase hamda sinonimlarni farqiga borishni bilishingiz kerak. Bu uchun siz Cambridge 16 kitobini oling misol uchun. Test 1, reading 3 passage qiling. Va 3 passage'da qilib bo'lgandan keyin tekshirganda ulardagi savoldagi so'zlar hamda savoldagi so'zlarni tekstdagi parafrazni qidirib chiqing. Va albatta o'zingizga bir kichik daftar tutib, o'shani yozib chiqing. Bu nima yordam beradi? Bitta qiziq fakt bor, Cambridge kitoblarida, ya'ni officially announced kitoblarda tushgan so'zlar ko'p miqdorda tushadi, haqiqiy IELTSda ham. Bu nima degan? Misol uchun, ko'pincha holatda bizda IELTS readingda topiklar qatorishi education, family, environment, science, finance, business, history ushbu mavzularda bo'ladi. Va ushbu mavzularga oid so'zlar bizning Cambridge kitoblarida juda ham ko'p. Ushbu kitoblarda so'zlarni o'zingizga yodlab olsangiz, dasta tutib. Haqiqiy imtihonda ularni tushish possibilities yuqori. Bu degani, siz o'zingiz o'sha materiallarni praktika qilayotgan paytdagi yozgan so'zlaringizda kunday tarzda o'qib yursangiz, o'sha so'zlar esizda qolib, xudo xohlasa IELTS imtihonida ham qaytarilib qolsa, sizda passage'da tushunishga, savolga javob berishga umuman muammo bo'lmaydi. Gapirishga oson, lekin amalda qanday qilish kerak? O'zining action plani bor. Birinchi o'rinda odam vocabulary yodlayotgan paytda bir narsa tushunsin. Vocabularyning ikki xil turi bor. Birinchisi active vocabulary, ikkinchisi esa passive vocabulary. In reading, passive vocabulary is more important than active vocabulary because active vocabulary is used in speaking and in conversations. However, passive vocabulary consists of different kinds of words which are not usually used in a real conversation, but they should be acknowledged. Passive vocabulary bu siz ishlatmaydigan, lekin biladigan so'zlar jamlanmasi. IELTS readingdagi passive vocabularyni ahamiyati ham shunda, ya'ni reading uchun bizga passive vocabulary kerak. Bu esa o'z navbatida yodlashga ancha qiyin. Chiqsi yo'q, biz sizga hozir o'rgatamiz. Birinchi o'rinda o'zingizga yoqimli bo'lgan bir kichik daftar tanlang. Ko'pincha holatda bloknot. Shu bloknotni olib, bloknotdan boshlaysiz. Bitta practice qildingiz. Practice qilgandan keyin reading ustida ishlaysiz. Bu nima degani? You work on your mistakes. You see where you made mistakes. You understand why you made mistakes and then you try to make them correct. O'z navbatida bir paytda o'zida siz o'sha tekstdagi so'zlarni yozib ketasiz daftaringizga. Misol uchun bitta praktikadan chiqdi deylik 30 yoki 40 ta so'z. Ushbu 30 yoki 40 ta so'zni siz kundalik tarzda o'qib yuring. Bu nima degani? Bolalarda bitta noto'g'ri tushuncha bor, bitta so'zda yoki da lug'atda yodlash uchun biz 3 soatlab, 4 soatlab qaytarishimiz kerak degan tushuncha bor. Yo'q, unday qilish kerak emas. Ko'pincha holatda siz o'zingiz o'qib yurib, ma'nolarni chaqib,
kerak bo'lsa o'sha gapga, o'sha so'zga hatto bitta gap tuzib qo'ysangiz, esda qoladi. Men o'zimda daftarim bo'lgan, daftarimga men 3000 dan ortiq so'z yozganman. O'sha 3000 dan ortiq so'z ko'pi bilan Cambridge kitoblari, actual kitoblardan bo'lgan. Shu barcha kitoblarni men so'zlarni yozib chiqib o'qib yurganman. Qachon? Uyda o'qiganman, o'qitayotganda, kelayotganda, o'qishga, o'qishdan ketayotganda vaqtimni to'g'ri sarflaganman. Sizga ham maslahatim, vaqtingizni to'g'ri sarflang. Vaqt to'g'ri sarflab, lug'atni yozib, o'zingizga qattiq tursangiz, ya'ni self-discipline. Albatta, sizda vocabulary darajasi oshadi. Ikkinchi muhim joyi vocabularyni yodlash muammosi. Aytganimdek, o'qib yurish, gap tuzish va kundalik hayotga tatbiq etish sizga yordam bermasa, sizda bitta значит yo'l qoladi. Bu esa albatta shu so'zlarni kontekst ichidan yodlab yurish. Bu nima degani? Reading passage olasiz va passage ichidagi so'zlarni tarjimasini tushunmasangiz, oldi yozib ketib, tekstni davom etasiz. Bu orqali sizda o'sha so'zni eslab qolish, o'sha momentida eslab qolish ko'nikmasi paydo bo'ladi. Ushbu yo'nalish orqali siz ushbu ishlarni qilsangiz, xudo xolisa readingdan vocabulary bank oshadi. Faqat bir narsa, vocabulary deganda faqatgina phrasal verbs, idioms yoki de kerakli bo'lgan simple so'zlarni yodlamang. Asosan topic based collocations, topic based words va albatta mavzuga oid bo'lgan barcha turdagi so'z birikmalarini yodlashingiz kerak bo'ladi. Ushbu so'zlarni yodlasangiz, xudo xolisa sizda vocabularyda muammo bo'lmaydi. Vocabularyni yodlash yo'llari yana boshqa turlarga bo'linadi. Birinchisi, misol uchun mnemonika usuli. Mnemonika usuli boshqa bir obyektga moslab yodlash. Bu narsa asosan bizda keng tarqalmagan, chunki mnemonika usuli asosan hozir yangi tushuncha ko'pincha holatda va o'sha mnemonika usulidagi vocab yodlash sirlari bizda hali unchalik ham rivojlanmagan. Shu sababli men sizga narsani boshingizga qotirib turishingizni maslahat bermayman. Uning o'rniga o'sha ko'p praktikadan o'tgan kattalar tavsiya qilgan so'zlarni lug'at daftariga yozib, o'shalarni doimiy tarzda qaytarib yurishingizga maslahat beraman. Ushbu ishlarni qilsangiz, xudo xolisa reading uchun vocabulary bankingiz oshadi. Vocabulary banki oshgan odam speakingda ham, listeningda ham hamda writingda ham yaxshi ballga ega bo'ladi. Asosiysi to'xtamaslik. Ko'p bolalarda ko'p ko'rganman, vocabularyni boshlab qo'ygandan keyin ular to'xtatib qo'yadi. 10 ta yozadi, 100 ta yozadi, mayli 1000 ta yozar, undan keyin to'xtaydi. Bunda qilish kerak emas. Imtihonga 3 oy qolganda yoki 2 oy qolganda boshlasangiz, sizga more than enough. Biz o'zimizda shaxsiy experience'da shunday bo'lgan. Aprelda imtihonimga men vocabularyni yanvarda yozib boshlaganman. Bu esa o'zbekcha long term reading, long term memorizationni o'z ichiga olgan. Shu sababli ham birinchi attemptda overall 8 va readingdan 8 chiqqan. Undan keyin esa o'z navbatida yana skilllarni oshirib 8.5-9 qilamiz. O'zga maslahatim, siz shu ishlarni qiling. Shu orqali sizda readingda vocabulary qismi aynan muammo bo'lmaydi. Vocabularyni yodlab qo'ydim. Bo'ldi, faqat reading uchun emas. Uni iloji boricha harakat qiling ishlatishga ham, boshqa turdagi sectionlarda. Misol uchun writing va speakingni. Chunki baribir ham topic based vocabulary sizga yaxshi ball beradi. Readingdagi umumiy masalalar, umumiy savol turlari, kerakli bo'lgan strategiyalar va albatta eng asosiysi vocabulary haqida siz bilan biz suhbatga ega bo'ldik. Sizlar bilan reading darsini bo'lishganimdan, sizlar bilan reading darsida birga bo'lganimdan juda xursandman. O'ylaymanki, barcha videolarimiz, barcha video darslarimiz sizga manzur keldi va yordam berdi. Yordam bermasa ham sizga hatto kichik miqdorda tushunchani berdi deb o'ylaymiz va umid qilamiz. Keyingi navbat esa kanalimizni kuzatib boring. Everest darslari davom etadi. Siz bilan Nodir Mamajonov edi. Siz bilan ushbu 5 dars oralig'ida bo'lgan sayohatim yoki journey juda ham mazmunli, juda ham motivatsiyaga boy bo'ldi. Xudo xolasa keyingi ishlaringizda va albatta IELTS imtihonidagi reading qismida omad tilayman. Siz bilan biz xayrlashmadik. Keyingi darslarda ko'rishguncha, xayr.